Sotildimi aka? Assalomu alaykum. Sattık. Farmon, necha so'm bo'ldi? 165 milliona оформить etib birinchi nomerini olib beramiz. Ha. Adınız kim edi? G'ayrat. G'ayrat G'ayrat aka. aka sattık. Qutlug' bo'lsin, G'ayrat aka. Tiyinlar shamolda o'tib tursin. 165 million. Tamam. 23 24 23 24'te alıngan. 23 24 olingan mexanika. Sotilibdi, xudo xolasa. Sotilibmi aka? Yo'q. Assalomu alaykum. Chay beramiz buni. Farmon. 65 deb turibmiz bu. Telefon nomer. 97 603 82 90 24 ming yurgan, nechanchi yil? 21. 24 hang tayyor bo'ldi, jiqik. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilarimiz, yaxshimisizlar, qarmanglar. Bugun 2025 yil 16 noyabr, yakshanba, Xorazm mashina bozoridagi sotilgan yoki sotilmay qaytgan mashinalar narx navolarni ko'rsatib o'tamiz. Videomizga like bosib qo'yinglar. Kanalda yangi bo'lsangizlar, obuna bo'lib, yonidagi qo'ng'iroqchani yoqib qo'ysangizlar, keyingi videolarimizni o'tirib bermasdan ko'rasizlar. Xudo xolasa, sizlarga videolarni ko'rsatib boraveramiz. Ostan bozor ham sovuyotir. Mashin ko'p. Chiqqan mashinalarni ko'rsatib boramiz. Ekranda ko'rinib turgan ikki Telegram kanal va Instagramga ham obuna bo'lib qo'yishni unutmaymiz. Rossiyadagi deport запрет larni 100% aniq tekshirib beramiz. Moskvada ishonchli advokatlarimiz bor, ishining ustasi. Bizga Telegramdan yozinglar va ochiladiganlarni sud orqali ochib beramiz. Bizning Telegram kanalimiz Bek Aviozga o'tib ko'rsangiz, qaysi статья bilan запрет bo'lganlarni ochsa bo'ladi, qaysi birlarni ochish uchun asos kerak, qaysi birlarni umuman ochib bo'lmaydi. Telegram kanalimizga o'tib ko'rib olsangiz bo'ladi. Hozirda bilasizlar, Rossiyaga borish uchun Госуслуг dan registratsiyadan o'tib, QR kod olib borish kerak bo'ladi. Bu ishlaringizga ham yordam beramiz. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar. Sotilmagan, assalomu alaykum. Sotildimi? Turing qani. Necha beramiz buni? Necha beramiz yaxshi? 90. 90. Telefon nomeri ayting. 97 343 31 93. Nechanchi yil mashinasi? 19. Yurgani? Родной mi? Родной 112 ming yurgan, 19 yil. Sotildimi? Salom. Che? 90 ochdi. 90 ochdi. Nechanchi yil? 16 17. 16 17 yurganingiz? 48. 148 ming? Yurgan avval. Ha, родной mi? Bo'ldi, родной. Assalomu alaykum, qarmanglar. Sotildimi aka? Qaytdimi? Necha beramiz buni? Bir minut. 135. Telefon nomer. 97 855 23 9. 18 ming yurgan ekan. Nechanchi yil? 20. 20. Tayyormi? Metan gazlar bormi? Benzin. Bo'ldi, bo'ldi. Sotiladimi aka? Ha, o'zingiz. Bo'ldi. Necha so'm? 104 million so'mda tutmagan, 25 shumsha bo'lgan pon. Ha, yurgani? 4800 kilometr tutdi. Metan. Hamma joyi bor. Telefon nomer. 99 042 99 78. Bo'ldi. Alloh rozi bo'lsin. Voy, voy. 18 100 so'm beraman. Sotildimi? Salomat. Necha beramiz uni? Dunkan? Necha beramiz? 60 kelishiladi. Nechanchi yil? 2006 Optra avtomat ko'rib. Ha, avtomat ekan, ha? Nechan yurgan? 420. 420 ming. Kraska bormi? Bor. Telefon nomer. 97 414 43 40. Yaxshi. Nedansiz? Shani mashina. Sotildimi aka? Assalomu alaykum. Yo'q. Necha beramiz? During, during. Shoshilmang. 30 bo'lsa beramiz. 130 million. Nechanchi yil? 20. Yurgani? Telefon nomer. 95 28 27. Родной mi? Yaxshi, родной. Sotildimi aka? Assalomu alaykum. Oldik. Nechaga? 55. 55 million. 154 ming yurgan, nechanchi yil? 15. 15. Родной mi? Родной. Родной. Yaxshi kunlar ham mening. Balonlarim toza ekan. Sotildimi? Nechaga? 51 51. Nechanchi yil? 19. Yurgani? 144. 144 ming ne yurgan? Родной mi? Havo родной mi? Родной 51 million. Yaxshi. Sotildimi aka? Nechaga sotildi? 67. 67 129 ming yurgan, nechanchi yil? 13. 13 yil. Родной mi kraska? Yaxshi, родной. Yaxshi kunlarimining donus ekan. 80. Nechanchi yil? Yurgani? 100 ming yurgan, ang? Родной mi? 80 million. Yaxshi, yaxshi kunlarimining. Sotildimi aka? Sotilmadi, 21. Aha, tez tez. 40 ming yurib turibdi. Telefon nomeri. 91 994 45 45. Nechaga beramiz? 130. 130 ming. Yaxshi. Sotildimi aka? Salom. Necha beramiz? 105 olsa veramiz. 135 million. Nechanchi yil? 105 18 yil. Ha, 105 million. 18 yil yurganingizcha? 201 ming. 201 ming. Родной mi краска? Bu iki detalda var. Telefon nomeri. 99 564 82 77. Yaxshi, yaxshi. Balonlar toza ekan. 105 million bo'lsa beraman deydi. Ha. 2019 yil avtomat, ha? Necha bo'lsa berasiz buni? 95 dan qo'shib beraman. 95, ha? Necha yurgan bu? 79 ming. Telefon nomeri. 91 Aha. 570 570 49 69. 49 69. Родной mi? Shu ya'ni Bakontenda пятно si bor. Пятно bor ekan. Yaxshi. Necha sotildi? Bu yoqda 95 95. Oluvchidan so'rab beradi 95 million. Nechanchi yil? 2024. Tayyor. Necha yurgan? 6 ming. Bo'ldi. Metan gazlar ham bor. 95 million bo'ldi. Nomer ayting. 97 Aha. 511 97 77. Og'a, yaxshi kunlar amining. Toza balonlar tayyor. Metan petan qo'yilgan. Ha, 95. 95 million. Sotildimi? Yo'q. Sotildimi aka? Nechaga ketdi? 94. Nechanchi yil? 25 metallarım. Yurgani? 3000. Balonlar ham o'zinikiga o'xshaydi. Ko'r metan bor ekan. Sotildimi? Durum qani? Sotildimi aka? Sotilmadi. Necha beramiz ekan buni? 16 yil. Aha. Yurgani? 124 ming bo'ldi. Краска родной. Краска родной. Puli Bu 60 ming so'm bo'lsa beraman. 60 million. Telefon nomeri. 90dan 593 98 18. Bo'ldi. Родной mi? Ha, родной. Ha, sonisi ham biror o'xshaydi, ba? Gibridmi? Ha. Bo'ldi. Balonlar ham нормальный. Sotildimi aka? Assalomu alaykum. Yo'q. Armon. Ha, telefon nomeri ayting. 94lik 444 86 83 21 yil mexanika родной ham 116 ming yurgan. Puli? 130. Bo'ldi. Metan yumshoq balon bor. Bo'ldi, bo'ldi. Balonlar ham toza ekan. Bo'ldi. Sotildimi aka? Assalomu. Yo'q, sotiladi. Nechaga beramiz? 85 dan kelishamiz. Telefon- 2013 88lik 643 53 53. Yurgani? 99 98 800. Родной mi? Ha, Gentra bo'lganmi nerede? Ha, bo'ldi, bo'ldi. Menga ham to'g'ri Gentra bo'ladi. Yaxshi. Gentra bo'lgan. Bilmayman lekin. Sotiladimi aka? Hava satıladi. Necha beramiz uni, Armon? 80 so'm bo'lsa beraveramiz buni. Telefon nomeri. 97 221 78 76. Nechanchi yil? 12 Yurgani? 150. Краска? Ish eshitaman. Bo'ldi. Arkada yana sotdim ha, 92. 92 millionga ketdim. Nechanchi yil bu 92 millionga ketibdi? 13 13. Yurgani? 99. Родной mi? Avtomat ekan, a? Yaxshi, yaxshi kunlar menga. Sotildimi? Necha beramiz? 45 so'm. Asta asta aytgani. Yurgani? Yurgani 100 ming. Краска chi? Краска bir krelda bor. Nechanchi yil? 12 Telefon nomer. 742 16 16. Nechanchi? 99. Yaxshi. Osh qo'sh. Sotiladimi aka? Necha? 2011 60. Aha. Telefon nomer. Так, 88lik 633 61 61. Nechani yurgan dedingiz? 91. Краска? Az yurib bo'lgan. Bo'ldi. WhatsApp. Bo'ldi, bo'ldi. Tak. Sotildimi? Necha beramiz? Turing. Buni chiqarib beramiz. 140 ga beramiz. Telefon nomeri. 88lik 083 97 37. 92 ming yurgan ekan, nechanchi yil? 21. 21. Краска bormi? Краска yo'q. Toza, ha? Necha so'm beramiz shuni? 140 beramiz. 140 ga beramiz. Bo'ldi, yaxshi. Assalomu alaykum. Necha so'm bo'pti ekan? Qaytdi bu. 30 ming yurgan, nechanchi yil? 23 dekabr. Telefon nomer. 97 791 25 00. Necha bo'lsa beramiz? 45 deb turibmiz, qaytib beramiz ustunda yana. Kraska toza, ha? Hamma Metan gazlari bor. Bor hammasi. Bo'ldi, yaxshi. Xudo xohlasa obunachilarimiz sizlarga qo'ldan kelgancha tushirib ko'rsatdik. O'z fikrlaringizni kommentariyada yozib qoldirishni unutmanglar. Nechik bo'ldi baholar? Qimmat. Toza Cobalt ham chiqibdi. Xudo xohlasa keyingi videolarimizda ko'rasizlar, shuncha obuna bo'lib qo'yinglar. Cobaltga monitor qo'yibdilar, rulni knopka qo'yibdilar. Yana motor taraflarida ozgina o'zgarishlar bor bo'lgani. Xullas shunday. Sog' bo'ling, omon bo'linglar, keyingi bozorlarda ko'rishguncha.